Bu yil tabiat ham o'z injiqliklarini qo'ymayapti. Bahor fasli erta kelib, daraxtlar kurtak yozgan bo'lsa, ko'klamda yoqqan qor va noodatiy sovuq harorat gullagan daraxtlarni hosilni nobud qildi. Shu kunlarda esa ko'p yomg'ir yog'ishi natijasida hududlarda sel kelish holatlari kuzatilmoqda. Xo'sh, yomg'irli kunlar yana qancha davom etadi? Boshlangan haftada umuman aprel oyida bizni qanday ob-havo kutmoqda? Hozirgi lavhamiz shu haqda. Odatda mamlakatimizda aprel oyi harorat foni beqarorligi bilan ajralib turadi. Havoning jadal isishi qisqa muddatga harorat sovuq darajagacha pasayishi mumkin. Agar yodingizda bo'lsa, o'tgan yil aprel oyining 1-10 kunligi oxirida qor yog'gan edi. Sinoptiklarning aytishicha, bu yil aprel oyi iliq bo'ladi. Hududlarning ko'p qismida harorat odatdagidan 1-2 darajaga iliqroq bo'ladi va oyning o'rtasigacha respublika bo'yicha asosan yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. 6-aprelda respublikaning shimoliy hududlariga Eron hududlaridan iliq hamda quruq havo massalari kirib kelishi boshlanadi. O'zbekiston hududi bo'yicha yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda, faqat tog' oldi hamda tog'li hududlarda ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi havo harorati 18-20 daraja, iliqgacha isiydi. Bu me'yoriy qiymatlarga yaqinlashadi. O'zbekistonda meteorologik kuzatuvlar tarixi davomida turli xil aprel oylari kuzatilgan ekan. Ekstremal quruq va yog'ingarchilik umuman bo'lmagan yoki yog'inlarning oylik miqdori 10%dan ko'p bo'lmagan paytlar bo'lgan. Hatto oy davomida yog'ingarchilik me'yordan 3-5 marta ko'p kuzatilgan holatlar ham bo'lgan ekan. Boshlangan haftamizda esa nisbatan iliq va quruq havo hukmron bo'lishi kutilyapti. 7-9 aprelda iliq havo massalari O'zbekistonning barcha hududlariga tarqaladi. Asosan kam bulutli ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Markaziy va sharqiy hududlarda kunduzgi havo harorati 23-26 daraja iliqgacha, shimolda hamda janubda 27-32 daraja iliqgacha asta-sekin ko'tariladi. Bu o'rtacha ko'p yillik qiymatlardan 2-3 darajaga yuqori hisoblanadi.